Man soat necha bo'ldi qiynayim? Voy, shu opam ediga o'g'itib qo'ymabdi meni. Ha? O'g'itib qo'ymabdi. A 20ga kelganda onang bilan dadangni o'ttirsa yetyapsan. A o'zingni yotoqqa o'tyapsan buda. Nima kechikib qolding? Voy, shu adishim girmini qilib bo'lolmay, ishim saqlar, o'zim minib keldim hozir. Adishing nima ish qilibdi? Men kelamda. He? Achim hapta ağırlık ketibdi ekan. Ko'ngli yerim. A adishingni ko'ngli yerim bo'lsa, men ichib qo'yamkanmi ko'nglini? Hech kimsa ichib qo'ydi atamda. Buda kechikmaymi? Kelmasin adishing. Kelida. Kelmaydi. Kelida. Voy, adash nima bo'lding? Gapim adash. Nima bo'ldi? O'lam degan 40 yashlab o'tolmaydi adash. Meni bir nevrakam batdi, tugab ketdi. Shu hamma bola yosh yosh ketib bordi adash. Ba qizlarning bagi azoriga, xotinning bagi azoriga chidamayotgan yosh bola bek chiqqan. O'zingni besib bilan, o'zingni besib bilan adash. O'limga bildirib keldi. Adash, men muhabbatim bilan o'tag'anman. Qala bilvag'i qala, akam ka, bu nima qilmasan? Bugun o'zing qilibdi adash ishlarni. Men ayt bilib borayjim adash. Bilvasan o'ldi. Bil o'tiram tuqyap jidam. Tasma. A meni davra akam. Tonimayga adam emas, ava urug' tuqqan biz. Seni urug' tuqqani o'lib ketgandan ben bag'ay ya, ha? Esingda yo'qmi? Meni akam o'lib ketsa sen bag'maysan qiz bola bilan qiz bolag'imni to'yishma hattoki. O'lib 40 yashlab o'ttamatidiku. Sen mara qichiyversan-ku kunlikka. Och qolsang kadin chiqib o'lasan. Men bag'masman. Oldirmaydi. Va vijdoni ishlayotgan go'y. Ada xopinmagan tuta. Bak ko'k suyu ichcha. Tuta. O'zingni besib ola. Yig'lama, yig'lama. Mal mehri shirik tishlab chiqargan bog' markasidagi ko'k suyu adash, ta'mi yaxshi. So'g'ariq istig'im pezika. Ha. O'zing besib ola, bir ashta qilchim ha. Yo'q, ben bilib bormasam bo'lmaydi sen. Ada men nima datim bilib borolmaymi datim ha? Xotiga to'ysa qala ertaga o'lsang xotiga bilakidamdan ketadi. A konima qishig'i borda ya. Anda umid kutib ketma. O'lim bo'ls berib qo'y, to'yda kun bo'ls berib qo'y. Bu da ashta qilajim adash. Sen ketaver ha. Haqiqiy xumsi ekansan. Nomim bakaga chiqmabdi ekansan. Edim degan mushta pastkash olamda. Urtqim tugab ketdi desammi, men qizalini ottarmi, ey, ishim bor, ey. Voy qina buzuq shovicha. Voy ravanda. O'zi qiz bo'ldi shundami? O'limga men tolib hamda. Adash men keldim. Voy, keldim, o'tir, o'tir, o'tir. Xini bir bishkim bag'aq berganmi ya? Oy, meni adishim bu. Men nega shu yerga boraman? Men kimmisin degan ya? Adishimdan ko'ngli yerim kimmanda, ko'ngli yerim. Ha shu. Keting ha jima. E adash, nima kekisi suv qizalni bakarim baka. A adishini ilib chiqibdi. Men nima ish qilaman u ish qiz bola bilan? Voy men bor emasman. Men bor. A, u yoqda o'lim bo'ldi. Adash, bek yiqqa urib tuqqan emas, jirak urib tuqqan degina. Ha. A uni urib tuqqan bor emasman. Men nima qilaman baka berib qo'yadi.